Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar, o'yinimizni davom ettiramiz. Mana endi play funksiyasiga keldik. Bu funksiya qanday bajariladi? Ya'ni o'yinni boshlash degan menyuni bosgan paytimizda mana shu funksiya ishga tushadi. Va birinchi bo'lib bizga o'zbekcha so'z ekranga chiqadi. Foydalanuvchi mana shuni tarjimasini yozish kerak. Agarda xato qiladigan bo'lsa, unda xato to'g'ri javob deb turib, mana shuni so'zi mos bo'lgan tarjimasini ekranga chiqaradi. Agarda to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, unda keyingi so'zni ekranga chiqarib tarjimasini so'raydi va bunda bir marta so'ralgan so'z ikkinchi marta so'ralmasligi kerak. Xo'p, natijada o'yin tugagandan so'ng, ya'ni o'yinni tugatish uchun biz xatoni 3 ta bo'lganini tekshiramiz. Xato 3 marta bo'lgan bo'lsa, o'yin tugatamiz va natijalarni e'lon qilamiz. Xatolarning soni va to'g'ri javoblar sonini e'lon qilamiz va yana menyuni ekranga chiqaramiz. Ya'ni 3 bo'lsa, xohlasa orqaga qaytadi, xohlasa yana bir marta o'yinni boshlashi mumkin. Endi shu funksiyani yozishga kirishamiz. Sizlarga oson bo'lishi uchun mana bu funksiyani kichkina-kichkina, ya'ni vazifachaligi bo'lib chiqaman. Mana shuni bitta-bitta hozir bajaramiz. Birinchidan boshlaymiz. Sizlar o'qib, o'zingizlar bajarishga harakat qilinglar, keyin video bilan videoni ko'rib solishtirasizlar. Birinchisi, so'zlarni fayldan o'qib, o'zbekcha inglizcha so'zlar ro'yxatini hosil qiling. Bizda sizlar bitta fayl yaratasizlar, words.txt degan va u faylni ichida sizlarda o'zbekcha inglizcha so'zlar bo'ladi. Mana shu ko'rinishda saqlash kerak. Ya'ni orasida vergul bo'ladi va hech qanaqa bo'sh joy bo'lmaydi. Bo'sh joy bo'lsa, unda parse qilayotgan paytda hisobga olish kerak bo'ladi. Hozir sodda bo'lish uchun mana bo'sh joy qilmadim. Mana shu faylni yaratib olasizlar, undan keyin davom etamiz. Xo'p, endi kodimizga o'tamiz. Demak, JSON formatdan o'qib ro'yxatga aylantirishimiz kerak. Birinchi mana shu words faylni nomini yozib olamiz. Ya'ni bizda ikkita fayl bo'ldi. Birinchisi bu user.txt, ikkinchisi words.txt bo'ldi. Uni biz word fayl deb nomlaymiz va aynan shu nomni kiritib qo'yamiz. Ya'ni word.txt nomini berib qo'yamiz. Mana endi playga kiramiz va uni o'qib olamiz. Words.txt JSON formatda emas, oddiy formatda, shuning uchun uni oddiy o'qib olamiz. Biz open deb turib words faylni beramiz. Biz o'qish uchun ochdik, shuning uchun unga r beramiz. Bermasa ham bo'ladi. Fayl deymiz va mana shu faylni o'qib olamiz. Bizga ro'yxat shakli kerak. Shuning uchun readlines deb beramiz. Readlines o'zi ro'yxatga aylantirib beradi va uni biz words deb ataymiz. Xo'p, bizda endi ro'yxat tayyor bo'ldi. Endi keyingi vazifaga o'tamiz. Keyingi vazifa cheksiz siklda tasodifiy so'z tanlasin. Birinchi cheksiz sikl qilamiz. Keyin tasodifiy so'z tanlash kerak. Mana shu ro'yxatdan tasodifan bitta so'zni tanlash kerak. Tasodifiy so'zlar, umuman tasodifiy sonlar bilan yoki masalan so'zlar bilan ishlaydigan kutubxona bizda random edi. Mana shuni birinchi import qilib olamiz. Yoki bo'lmasam bizga hozir choice degan metodi kerak, random choice degan metod kerak. Faqatgina shu choice metodi kerak, boshqasi kerak emas deydigan bo'lsak, birdaniga from random import choice deb bersak, shunda hop, import xato yozamiz. Mana shu holatda yozsagan bo'ladi. Shunda to'g'ridan to'g'ri choice metodini ishlatamiz, ya'ni random nuqta qilib yozib o'tirmaymiz. Xo'p, endi davom ettiramiz. Play mana. Xo'p. Tasodifiy tanlab olamiz. Tasodifiy tanlash qanday bo'ladi? Choice deymiz va mana bu ro'yxatda berib yuboramiz. Ports. Bu ro'yxatda elementi bitta qator bo'ladi. Ya'ni mana bu joyda words text kiradigan bo'lsa, mana shu bitta qatori o'sha ro'yxatda bitta elementi bo'ladi. Xo'p, tanladi. Word deymiz, tanladi. Keyin nima qilamiz? Tasodifiy so'z tanladi. Keyin nima qilamiz? Keyin vasiga o'tamiz. Chiqarilgan so'z boshqa qaytarilmasin. Xo'p, boshqa qaytarilmasligi kerak. Birinchi chiqaramiz, birinchi uni keyin qilamiz. Hozir chiqarilgan so'z boshqa qaytarilmasligini hozir to'g'rilab qo'yamiz. U qanday bo'ladi? Unda har gal biz mana shu tasodifiy tanlangan so'zni yana bitta boshqa ro'yxatga kiritib qo'yamiz va har gal tekshiramiz. Agar shu ro'yxatda bo'lsa, unda boshqa so'zni tanlagan. Bo'lmasa, unda davom ettirgan deymiz. Mana bu joyda yana bitta ro'yxat e'lon qilamiz. Bu random words yoki bo'lmasa so'ralgan ask deymiz, word deymiz, so'ralgan so'z deymiz va uni ro'yxat, bo'sh ro'yxat qilib e'lon qilishimiz kerak. Va har gal mana shu wordni qo'shib ketamiz. Mana tanlangan so'zni qo'shib ketamiz. Append qilib qo'shib ketamiz. Mana word deymiz. Bo'ldi. Va qayta-qayta, ya'ni biz tekshirishimiz kerak. Agarda shu ro'yxatda bo'lsa, unda boshqa so'zni tanlagan toki
o'sha ro'yxatda uchirmaguncha, ya'ni yana bitta sikl bo'ladi. Mana shu joy o'zida yana bitta sikl bo'ladi. Bu o'sha toki ro'yxatda uchramaydigan so'zni topguncha davom etadi. Mana tanlaydi, keyin tekshiramiz. Agar mana shu so'z ro'yxatda bo'lmasa, ya'ni ro'yxat bizda mana bu Haskell Word Words deylik, shu to'g'riroq bo'ladi. Mana shuni ichida bo'lmasa, unda chiqib ketdi. Bo'ldi, chiqib ketdi. Va sikllar tashqari chiqqandan keyin xuddi o'sha so'zni yana qo'shib qo'yadi. Chunki keyingi safar yana shuddi xuddi shu so'z agar tasodifan tanlanilsa, unda u tashlanib ketadi, boshqa so'z tanlaniladi. Shunda qaytarilmas bo'ladi. Bu vazifa bajarildi. Xohlasangiz sizlar test qilib tekshirib ko'rishingiz mumkin. Video cho'zilib ketmasligi uchun test qilmayman. Keyingi vazifaga o'tamiz. Foydalanuvchidan tarjimasi so'ralsin, so'ng taqqoslansin. Xato va to'g'ri javoblar hisoblansin. Demak, foydalanuvchidan so'raydigan qilamiz. Mana bu xabarni ko'chirib olamiz. Xo'p. User n deymiz. Foydalanuvchi inglizcha so'zni kiritadi. Inputga mana shu xabarni beramiz. Uni f string qilib va mos bo'lgan o'zgaruvchini beramiz. Bu yerda o'zbekcha so'z bo'ladi. Randomda inglizcha so'z bo'ladi. Hozir bu so'zlarni birinchi biz hosil qilishimiz kerak. Ya'ni chunki bizda word deganda qator saqlanadi. Ya'ni mana bu qator. Biz o'zbekcha va ingliz so'zini ajratib olishimiz kerak bo'ladi. Uning uchun nima qilamiz? Split metodidan foydalanamiz. Birdaniga ikkita o'zgaruvchini bersak ham bo'ladi ro'yxat o'rniga. Chunki biz aniq bilamiz, ro'yxatda ikkita element bor. Shunda mos bo'lgan so'zni mos bo'lgan o'zgaruvchiga o'zgaruvchini saqlanadi. Xo'p, shunda word deymiz, split deymiz. Ya'ni orasidagi mana shu virgul bo'yicha bo'lib tashlagan. Shunda ikkita qiymat paydo bo'ladi. Birinchisi o'zga, ikkinchisi nga saqlanadi va bizda shu bilan alohida bo'ldi. Endi mana bu joyga kiritsak bo'ladi. O'z deymiz va buni sizga kiritmaymiz, buni foydalanuvchi kiritadi. Foydalanuvchi kirgandan keyin endi tekshiramiz. Agarda mana shu user n foydalanuvchi kiritgan inglizcha so'z fayldagi inglizcha so'zga teng bo'ladigan bo'lsa, unda to'g'ri javoblarni hisoblash kerak va noto'g'ri javoblarni hisoblab borish kerak. Uning uchun mana yana ikkita o'zgaruvchi e'lon qilamiz. Bular right answer deymiz. Wrong answer xato javoblarni so'raydi va ikkinchisi to'g'ri javoblarni so'rash uchun right answer deymiz. Va har gal xato bo'lganda mana shuni birga oshirib qo'yamiz va to'g'ri javob berganda buni birga oshirib qo'yamiz. Shunday qilib xato va to'g'ri javoblarni so'raymiz. Mana bu joyda to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, demak right answerga 1 ni qo'shib qo'yamiz. Aks holda deymiz, wrong answerga 1 ni qo'shib qo'yamiz. Agar xato bo'ladigan bo'lsa, eslaydi bo'lsa, mana bu xatolik chiqish kerak. Ya'ni xato deb to'g'ri javobni chiqarish kerak. Mana shuni ham bajarib qo'yamiz. Buni xato bo'lgan blokda, ya'ni else blokida yozamiz. Print deymiz, f string bilan mos ravishda so'zlarni chiqarishimiz kerak. Ya'ni bu run o'rnida n chiqaramiz, chunki mana bu yerda mana split bilan ajratib olganmiz. Mana shu qiymatda chiqaramiz. Shunda to'g'ri bo'lgan so'zni ekranga chiqaradi. Keyingi vazifaga o'tamiz. Uchta xatodan so'ng natijani e'lon qilib chiqib ketsin. Hop, bizda bu cheksiz sikl bo'ldi. Qayta-qayta so'raydi, chiqib ketmaydi. Endi chiqib ketish uchun biz xatoni uchta bo'lganini tekshirishimiz kerak. Uni mana shu joyda tekshiramiz. Chunki xato bo'lganda shu joy kiradi va birdaniga shu joy o'zi tekshiramiz. Agarda xatoliklarning soni 3 ga teng bo'ladigan bo'lsa, unda chiqib ketgan. Xo'p, chiqib ketishdan oldin nima qilish kerak? Chiqib ketishdan oldin natijani e'lon qilish kerak. Bizda natija mana bu holatda e'lon qilingan edi. Xatolar soni va to'g'ri javoblar soni deb mana shu holatda e'lon qilingan edi. Mana shuni hozir mana yozamiz ekranga. Print deymiz. F string yordamida mana buni tepaga chiqarib slash m bilan yozamiz. Yoki bo'lmasam 3 ta qo'shtirnoq bilan yozsangiz ham bo'ladi. Va bu 3 ning o'rniga xatoliklar, ya'ni wrong answer saqlanadi va to'g'ri javoblar o'rniga right answer yozamiz. Shu bilan u xabar tayyor bo'ldi. Siz har vazifani bajarganda tekshirib ko'rsangiz bo'ladi. Keyingi vazifaga o'tamiz. Demak, bu vazifa bajarildi va oxirgisi foydalanuvchi natijasi oldingi natijadan katta bo'lsa yangilab qo'ysa. Ya'ni o'yin tugadi, mana hozir bitta ishga tushiramiz, o'ynab ko'ramiz.
va oxirgi vazifa endi uni yozish kerak, natijani faylga yozib qo'yishimiz kerak. Qachon yozishimiz kerak? Agarda o'sha fayldagi natija hozirgi natijadan kichkina bo'lsagina, ya'ni rekordda katta bo'ladigan bo'lsa yozib qo'yishimiz kerak. Katta bo'lmasa unda tegmaslik kerak. O'zi mana ishga tushiramiz, o'ynab ko'ramiz, keyin faylga yozishni qilamiz. Ro'yxatdan o'tish. Uchib olsamiz, login qilamiz, bor bo'lgan loginni kiritamiz, to'g'ri bo'lgan parolni kiritamiz va o'yinni boshlaymiz. Ilon. Snake. Xato. Ha, mana bu joyda mana xatolik bo'ldi. Nega? Nega? Snake bilan snake bir xil-ku. Chunki mana bu snake-da undan keyin yana bitta simvol bor. U ko'rinmaydi. U slash n bilan barobar, ya'ni pastga tushiraveraman. E'tibor bersangiz, mana bu joyda orasida masofa qolib ketdi. Chunki biz uni o'chirib tashlashimiz kerak, ya'ni strip yordamida o'chirishimiz kerak. Mana shu joyni hozir to'g'rilab qo'yamiz. Ya'ni uz n ni inglizcha so'zni biz solishtirdik. Aynan shu teng bo'lmagani sababli ham fayldagi inglizcha so'z ichida yana bitta simvol bor, bu slash n ga teng, ya'ni pastga tushiraveradigan simvol. Mana shuni oldini olish uchun biz buni strip deb ikkita yonidagi bo'sh joylarni o'chirib tashlaymiz. Hozir qaytadan ishga tushiramiz. Mana xato bo'lgani ham yaxshi, chunki sizlar xato bo'lganini tushunib olasizlar sabablarni. Parolni kiritamiz, to'g'ri boshlaymiz. Ona. Mana, mana to'g'ri bo'ldi. Keyingisi o'tib ketdi mana 3 ga. Kuchuk xato kiritamiz. Bitta xato bo'ldi, ikkita xato bo'ldi, uchta xato bo'ldi, chiqib ketdi va natijalar e'lon qilindi. 3 ta to'g'ri va 2 ta noto'g'ri. To'g'ri to'g'ri vazifa bajarildi. Endi faqat yozish qoldi. Endi faylga yozamiz. Fayl yozish qanaqa bo'ladi? Bu sikldan chiqib ketgandan keyin qilamiz buni. Mana sikldan chiqib ketadi. Yig'ib qo'yaman. Ko'rish oson qulay bo'lishi uchun. Buni ham yopib qo'yamiz. Mana bu joydan boshlaymiz. Birinchi biz o'qib olishimiz kerak. Bizda foydalanuvchilar JSON formatda saqlanadi. Ya'ni mana bu usersda. Mana shuni birinchi o'qib olamiz. Keyin o'qib olganimizdan keyin mana shu ro'yxat shaklida hosil qilib, ichidan keyin qidiramiz. Agarda topsak, unda solishtiramiz. Agarda balli oldingi hozirgi ballardan kichkina bo'lsa, uni almashtirib qo'yamiz. Keyin yana qaytadan shu faylga yozamiz. Mana shuni hozir bajaramiz. Demak, birinchi JSON formatdagi fayl o'qib olamiz. Bu user fayl. O'qish uchun ochamiz birinchi. Adashib ketmanglar, o'qish uchun yozamiz. Va users degan ro'yxat hosil qilamiz. JSON load o'qib oladi, faylni beramiz, u o'qib oladi va bizda ro'yxat hosil bo'ladi. Endi siklni aylantiramiz. Biz agarda user in users deb beradigan bo'lsak, unda noqulay bo'ladi, o'zgartira olmaymiz, chunki user vaqtinchalik o'zgarib chiqib qoladi. Mana shuni oldini olish uchun biz index bilan murojaat qiladigan sikldan foydalanamiz. Ya'ni i deymiz va inga range beramiz. Range ichiga uzunligini beramiz, ro'yxat uzunligini. Shuncha marta aylanishi kerak. Va ana endi tekshiramiz. Agar userning inch elementidagi logini hozirgi loginga teng bo'lsa, bizda login degan o'zgaruvchi yo'q. Uni biz playga jo'natib yuboramiz. Mana bu playga jo'natib yuboramiz. Playdan kelish kerak. Endi hozir playda, ya'ni shu funksiya chaqirilgan joyni hammasini to'g'rilab chiqamiz. Mana bu joyda login bo'lish kerak. Mana login deymiz va o'z navbatida uni submenyuning ichida joylashgan uchun submenyuning ichiga ham login beramiz. Endi submenyuni qidiramiz. Nechta joyda qo'llanilgan bo'lsa, biz loginni berib yuboradigan qilishimiz kerak. Xo'p. Xo'p, davom etamiz. Submenyuga biz loginni beramiz. Mana bu joyda bu qaysi funksiya? Ro'yxatdan o'tish funksiyasi. Bizda login qaysi o'zgaruvchida saqlanadi? Mana shuni topib olishimiz kerak. Inputda mana input foydalanuvchi kiritdi. Mana userda saqlanadi. User loginni aynan shu loginni user login orqali biz berib yuborishimiz kerak. Mana bu else blokiga kirgan taqdirda ham unda ham mana user loginni saqlanadi. Mana hozir yana bir marta tekshirib olamiz. Mana user password va user to'g'ri mana shuni mana user loginni berib olishimiz kerak bo'ladi. Yana bitta submenyu bor, u login funksiyasida ishlatilgan. Mana bu joydan ham loginni beramiz. Bu qaysi o'zgarishda yozilgan? Mana bu o'zgarishda, login o'zgarishda saqlanadi. Mana shuni berib yuboramiz. Shunda submenyu loginni submenyu funksiyasiga berib yuboradi. Bu o'z navbatida play funksiyasiga berib yuboradi. Shunda login bizani qo'limizda bor. Endi mana shu login bilan solishtiramiz. Agarda mana shu loginga teng bo'ladigan bo'lsa, nima qilamiz? Agar shu loginga teng bo'ladigan bo'lsa, topdik shu foydalanuvchini, endi uni ballini solishtiramiz.
Hayır, mana şu foydalanıcı endi log emas val deymiz. Val bizda mana yana bir marta qarab olamiz. Point bilan ifodalangan mana point. Mana shu kalit sözü beramiz. Boshqa kalit sözü yozmaymiz, bo'lmasa xato bo'ladi. Va solishtiramiz. Agarda kichkina bo'lsa, hozirgi baldan kichkina bo'lsa, ya'ni hozirgi balni hozir mana yozib qo'yamiz va mana point deymiz. Va to'g'ri javoblarni shartli ravishda 10 ga ko'paytiramiz. Ya'ni har birta to'g'ri javobni 10 ball hisoblaymiz. Mana endi tekshiramiz. Mana shu hozirgi olgan baldan kichkina bo'lsagina o'zgartirgan deymiz. Mana shuni o'zgartirib qo'yamiz. Mana bo'ldi. O'zgardi, lekin fayl o'zgarmadi. Biz ro'yxatni o'zgartirdik. Biz agar ro'yxatni qaytib yana faylga yozsak, o'shanda fayl o'zgaradi. Uni endi mana shu joyi ichida qilamiz. Chunki qolgan holatda u kerak emas. Ya'ni faylni yana qaytadan mana bu joydan yana ochadigan bo'lsak, bekordan bekorga ochgan bo'lamiz. Yo, faqatgina top soya va o'sha bal kichkina bo'lsagina faylni ochganda yozgin deymiz. Shuning uchun mana shu blokni ichida yozamiz. Mana open deymiz. Yana qayta ochamiz. Yana qayta, chunki bu joyda biz o'qish uchun ochdik va birdaniga yo'fordik. Mana viz blokdan chiqqandan keyin fayl o'chib ketadi. Ya'ni user fayl beramiz va s fayl deymiz. Va endi yozamiz. Shuning uchun dumpdan foydalanamiz. JSON dump deymiz. Obyektni beramiz. Bizda obyekt users va fayl beramiz. Bo'ldi. Shu bilan yoziladi, chiqib ketadi. Xo'p, while true dan o'zi chiqqan holat edi. Bo'ldi. Mana endi tekshiramiz. Ha, yana bir marta bitta ish qilamiz. Mana bu joyda chiroyli o'qilish uchun indent beramiz. To'g'ri beramiz. Shunda bitta qator bo'lib joylashmaydi. Mana bu holatda bitta qator bo'lib joylashgan va chiroyli ko'rinishda joylashadi. Ishga tushiramiz. Va mana endi ko'ramiz. Uch tanlaymiz, loginni kiritamiz. Parolni kiritamiz. O'yinni boshlaymiz. Xo'p, bitta so'z, to'g'ri, 2 marta, 3 marta xato qilamiz, chiqib ketamiz. Xo'p, not writable degan yozuv chiqdi. Mana bu joyda bitta xato chiqdi. Xo'p, buni ko'ramiz. Ha, chunki mana bu joyda v parametri qolib ketibdi. Boshqa yerdan ishga tushiramiz. Xuddi o'qish uchun ochgandek bo'lib qoldik. Loginni kiritamiz, parolni kiritamiz, o'yinni boshlaymiz. Su, water. 3 marta xato qilamiz va xatolar soni, to'g'ri javoblar soni chiqdi. Endi tekshiramiz. Yuzlikka kiramiz. Oybek tekshiramiz. To'ppa-to'g'ri mana Oybek balli 10. Bo'ldi. Bu vazifani biz bajardik. Keyingi vazifada biz natijalarni ko'rish qilamiz. Ya'ni show results degan funksiyamiz bor edi. Mana shu funksiyani bajaramiz.